Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan splaxnologiya bo'limining hazm qilish organlarini o'rganishda davom etamiz. Demak, boshladik. Xalqum yoki yutqun, farinks, varonkaga o'xshash pastga tomon torayib tuzilgan hazm qilish organlarining navbatdagi qismi hisoblanadi. U bo'yin bo'shlig'ida joylashgan bo'lib, kallaning asosidan 6-chi bo'yin umurtqasining pastki qirrasigacha davom etadi. Sintopiyasi oldinda burun bo'shlig'i, og'iz bo'shlig'i, qildoq, orqada bo'yin chuqur muskullari, ikki yondan bo'yinning tomirli nerv tutam bilan bog'langan bo'ladi. Xalqum bo'shlig'i burun, og'iz va qildoq qismlaridan iborat bo'ladi. Xalqumning burun qismi eng yuqoriga tepa qismi bo'lib, burun bo'shlig'iga bir juft xona orqali ochilib turadi. Bu qismning pastki chegarasi yumshoq tanglay ro'parasida bo'lib, bu yerdan xalqumni o'rta quloq bilan tutashtiruvchi eshituv nayi boshlanadi. Ikkinchi qism pars oralis, ya'ni og'iz qismi. Old tomondan tomoq, ya'ni fauces orqali og'iz bo'shlig'iga tutashadi. Xalqumning bu qismi ham havo ham ovqat o'tadigan umumiy yo'l bo'lganidan bu ikki jarayonni yumshoq tanglay tartibga solib turadi. Ovqat luqmasi yutilganida yumshoq tanglay taranglashib, ko'tarilib, havo yo'lini to'sadi. Natijada havo o'tmaydi. Uchinchi qism xalqumning qildoq qismi pars larynx yoki laryngofarynx. Bu birmuncha kalta qildoqning orqa tomonida joylashgan qismi hisoblanadi va xalqumning bu qismi pastda qizilyongacha davom etadi. Demak, bu rasmda har uchala qismni bitta tasvirda ko'rishimiz mumkin. Ya'ni nazofarynx burun qismi, orofarynx og'iz qismi va laryngofarynx qildoq qismi va uning mana bu yerda qizilyongacha davom etishi va uni oldida traxeyalar joylashganini ham ko'rishimiz mumkin. Mikroskopik tuzilishi. Demak, to'rttala qavat ham bunda rivojlangan deyolmaymiz. Birinchisi shilla qavati mavjud va u uchala qismida ikki xil epitelini hosil qiladi. Ya'ni burun qismida bir qavatli kiprikli epiteliy, og'iz va qildoq qismlarida ko'p qavatli muguzlanmaydigan yassi epiteliyni hosil qiladi. Demak, xalqumda telesub mukosa, ya'ni shilliq osti asosi rivojlanmagan bo'ladi. Tunica muscularis, muskul qavati esa ikki qavatdan iborat bo'ladi. Ko'taruvchi muskullar va qisuvchi muskullar. Tunica adventitia qavati esa xalqumni tashqi tomondan o'rab turadi. Demak, og'iz va burundan xalqumga kirishda limfoid tuzilmalar kompleks hosil qilar ekan. Bu kompleksga Pirogov-Valder limfa epitelial halqasi deyiladi. Pirogov-Valder limfa epitelial halqasi tarkibi quyidagicha bo'ladi. Demak, bunda 6 ta murtak bo'lib, 2 ta toq, 2 ta juft murtaklar bo'ladi. Toq murtaklar til ildizida joylashgan lingua tongualis, lingual tongualis, ya'ni tazila lingualis til ildizida joylashgan toq murtakni birinchisi, tonzilla faringe toq murtakni ikkinchisi. Demak, bu fornix faringe sohasida joylashgan bo'ladi. Keyingi juft tonzillalarni ko'radigan bo'lsak, tonzilla palatina fossa tonzillarisida joylashadi va u ikkita bo'ladi. Tanglay murtagi va nay murtagi tonzilla tubaria. Bu ham juft bo'ladi. Ostium faringium tuba auditiva yaqinda joylashgan bo'ladi. Demak, takrorlaymiz. Pirogov-Valder halqasida 6 ta murtak bo'lib, ulardan 2 tasi juft, 2 tasi toq bo'lar ekan. Toq murtaklar til ildizida joylashgan murtak va adenoid murtagi. Qolgan juft murtaklar esa nay murtagi va tanglay murtaklari. Demak, bu tonzillalarning limfoepitelial halqasi organizmni patogen mikroorganizmlarning kirib kelishidan himoya qilishni birinchi qatori hisoblanadi. Bu yerda xavfli agentlarning kechikishi va zararlantirilishi sodir bo'ladi. Bu inson limfa va immun tizimining muhim tarkibiy qismi hisoblanadi. Mikroskopda halqa to'qimalarini tekshirishda immunitet hujayralari limfositlarning to'planishini ko'rishimiz mumkin ekan. Demak, xalqum muskullari aytib o'tganimizdek ikki xil bo'ladi. Ko'taruvchi muskullar va qisuvchi muskullar. Demak, birinchi ko'taruvchi muskullar bilan tanishib chiqamiz. Ko'taruvchi muskullarning birinchisi
Muskul stilofaringus, ya'ni bigisimon xalqum muskuli. Chakka suyagining bigisimon o'simtasidan boshlanib kelib xalqumga tutashadi. Muskul palatofaringus. Tanglay xalqum muskuli, yumshoq tanglayni qanotsimon o'simtaning ilmog'idan boshlanib xalqum devorga kelib birikadi. Uchinchisi, ya'ni ko'taruvchi muskullarning uchinchisi muskula salpingofaringus, ya'ni nay xalqum mushagi. Xalqumning burun qismidagi eshituv nay teshigi sohasida boshlanib, xalqumga birikadi. Demak, ko'taruvchi muskullarni bu yerda ikkitasini ko'rishimiz mumkin. 4-chi raqamda stilofaringus va 5-chi raqamda salpingofaringus ko'rsatib o'tilgan ekan. Qisuvchi muskullar, ya'ni konstruktorlar 3ta guruhga bo'linadi. Yuqorgi konstruktorlar, o'rta konstruktorlar va pastki konstruktorlar. Demak, har biri bilan yaqinda ko'rib tanishimiz mumkin bo'ladi. Demak, yuqorgi konstruktorlardan boshlaymiz. Yuqorgi konstruktorlarning birinchisi. Yuqorgi konstruktorlar, ya'ni yuqorgi qisuvchi muskullarning o'zi 4ta qismdan iborat bo'ladi. Birinchi qismi pars pterigofaringiya, qanotsimon xalqum qismi. Mana bu yerda biri birinchi raqamda ko'rishimiz mumkin. Birinchi qatorda turgan och sariq rangda ko'rsatilgan. Pars pterigofaringiya. Ikkinchi qism pars bukofaringiya, lunj xalqum qismi. Biri ikkinchi raqamda ko'rsatilgan yuqori konstruktorlarning ikkinchi qismi hisoblanadi. Uchinchi qismi pars milofaringiya, ya'ni pastki jag' xalqum qismi. Biri uchinchi raqamda ko'rsatilgan va birinchi guruhimizning so'nggi 4-chi muskuli biri 4-chi raqamda ko'rsatilgan pars glossofaringiya. To'q qizil rangda ko'rsatilgan. Demak, yuqoriga konstruktorlarni 4ta qismi bilan tanishdik. Pars pterigofaringiya, pars bukofaringiya, pars milofaringiya va pars glossofaringiya. Endi o'rta konstruktorlarga o'tamiz, ya'ni o'rta guruh qisuvchi muskullariga. Demak, bu yerda bizga 201 raqamda ko'rsatilgan pars chondrofaringiya, ya'ni til osti suyagining tanasidan boshlanib, xalqumga birikadigan muskul. Ikkinchisi pars keratofaringiya, til osti suyagining shoxlaridan boshlanib, xalqumga birikadi va u 202 raqamda ko'rsatib o'tilgan. Ikkala ko'k muskul, demak, o'rta konstruktorlar hisoblanar ekan. Endi pastki konstruktorlarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, xo'p, unda ham 2ta qismdan iborat bo'lar ekan. Pars, ya'ni inferior pastki qismi pars tirofaringiya, 3-1 raqamda ko'rsatilgan va ikkinchisi pars krikofaringiya, uzuksimon tog'aydan boshlanib, kelib xalqum devorga birikadigan muskullar ekan. Demak, takrorlaydigan bo'lsak, qisuvchi konstruktorlar 3 qismga bo'linarkan, yuqorgi, o'rta guruh va pastki guruh konstruktorlari. Har biri ham ketma-ket qismlardan iborat bo'lar ekan. Agar shu yerni qandaydir tushunarsiz bo'layotgan bo'lsa, qaytib rasmni kattalashtirib ko'rib chiqishingizni maslahat bergan bo'lardim. Mana bu yerda yana alohida ko'rsatilgan 3 guruh muskullar yuqorgi, o'rta va pastki guruh konstruktorlari. Va bu har bir konstruktorlar muskul orqa sohasida qarama-qarshi tomondagi muskul bilan birikadi va rafi faringizni hosil qiladi. Mana bu yerda biz rafi faringizni hosil qilishini ko'rishimiz mumkin. Bunda har bir muskul cherepitsa singari joylashishi aytib o'tilgan ekan. Ezofagus, qizil engach. Bu 25-30 cm uzunlikdagi muskuldan tuzilgan organ bo'lib hisoblanadi. Demak, u bo'yin ko'krak va qorin bo'shliqlarida joylashadi. 7-chi bo'yin umurtqasi yuqori qirrasidan to 11-12 ko'krak umurtqalarigacha davom etadi. Demak, u 3ta qismdan iborat bo'ladi. Joylashiga ko'ra, birinchi qismi pars cervicalis, ya'ni bo'yin qismi. Oldindan traxeya, orqadan fascicoli lamina prefertebralis, yondan bo'yinning neurovaskular tutami bilan chegaralangan bo'ladi. Ikkinchi qismi pars soratica, ya'ni ko'krak qismi. Oldindan traxeya va aorta ravog'i, orqadan
Aorta toratika, ya'ni ko'krak arteriyasi va yon tomondan nervus vagus bilan chegaralangan bo'larkan. Va uchinchi qismi pars abdominalis, oldindan jigar, orqadan diafragma bilan chegaralangan bo'lar ekan. Demak, qaytaraman. Qizil o'ngashni 3ta qismi bo'lar ekan. Pars cervicalis bo'yin qismi, pars toratika ko'krak qismi va pars abdominalis qorin qismlari. Qizil o'ngach o'z yo'lida 3ta anatomik toraymani hosil qilar ekan. Demak, bularning birinchisi faringeal torayma. Avtor nomi bilan aytganda Kilian toraymasi. Demak, bu kartilago krikoideya sohasida joylashadi. İkinci torayma branchial torayma. Bu qizil o'ngach chap bosh bronx kesish joyida hosil bo'ladi. Va uchinchi torayma diafragmal torayma. Bu diafragmadagi hiatus esophagusni o'tish joyiga to'g'ri kelar ekan. Demak, 3ta anatomik torayma bor ekan. Faringeal, branchial va diafragmal toraymalar. U o'z yo'lida 2ta fiziologik toraymaga ham ega bo'ladi. Aortal torayma va kardial torayma. Aortal torayma arcus aortaniga yopishib turgan sohasiga to'g'ri keladi. Demak, taxminan mana shu yerga to'g'ri kelar ekan. Kardial torayma esa qizil o'ngachni medaga o'tish qismida to'g'ri keladi. Va eslatib o'tamiz, fiziologik toraymalar faqatgina tirik odamlarda bo'ladi. Odam o'lgandan so'ng bu toraymalar yo'qoladi. Xo'p, qizil o'ngach o'z yo'lida 4ta bukulmani ham hosil qiladi. Demak, bular joylashiga ko'ra sagittal bukulmalar va frontal bukulmalarga bo'linadi. Demak, 2ta sagittal bukulma mavjud ekan. Bu bukulmalarning birinchisi traxeya bifurkatsiya sohasida orqaga bukuladi va diafragmada o'tish sohasida oldinga bukuladi. Demak, sagittal bukulmalar orqaga va oldinga buklayapti. Bunda eng qizil o'ngachni boshida traxeya bifurkatsiyasida va eng oxirida diafragmadan oshqozonga o'tish sohasiga to'g'ri kelyapti. Demak, buni qizil o'ngachning yuqoriga va eng oxirgi uchlar deb oladigan bo'lsak, frontal bukulmalar shuning o'rtasiga to'g'ri keladi. Demak, frontal bukulmalarning birinchisi ikkinchi ko'krak umurtqasi sohasidan chapga va 5-chi ko'krak umurtqasi sohasida o'rta chiziqqa joyiga qaytyapti. Ikkinchi bukulma esa 5-chi ko'krak sohasida o'nga buriladi va 8-chi ko'krak sohasida yana o'rta chiziqqa qaytadi. Demak, guruhi bo'yicha hozir buni ajratib berdik. Agar qizil o'ngachni shunday tasavvur qilsak-da, ketma-ketligida oladigan bo'lsak, birinchi traxeya bifurkatsiya sohasida orqaga bukuladi, ikkinchisi TH2 sohada chapga bukuladi va TH5da joyiga qaytadi. Uchinchisi ketma-ketlikda TH5dan o'nga burildi va TH8 sohasida yana o'rta chiziqqa qaytishi va eng oxirgi bukulmasi diafragmadan o'tish sohasida oldinga bukilishiga to'g'ri keladi. Xo'p, mikroskopik tuzilishi bilan tanishadigan bo'lsak, shilliq qavati ko'p qavatli yassi muguzlanmaydigan epitelii bilan qoplangan bo'ladi. Tala submukoza qavati ham yaxshi rivojlangan bo'ladi. Tunika muscularis qavati 2 qavat bo'ladi. Stratum circulari, ya'ni ichki sirkulyar va stratum longitudinali tashqi bo'ylama muskullardan tashkil topgan bo'ladi. Tolalari bo'yicha farqlaydigan bo'lsak, bu tolalarning, ya'ni muskul tolalarning yuqoridan yuqoriga 3dan 1 qismi ko'ndalang targ'il muskul tolalardan, o'rta qismi ko'ndalang targ'il muskul tolasi va silliq muskul tolalardan, pastki 3dan 1 qismi esa silliq muskul tolalardan iborat bo'ladi. Boshida aytib o'tganimizdek, hazm organlarini silliq muskullardan tashkil topgani aytgandik, ammo istisno ravishda ham xuddi shu yerda qizil o'ngachda ham aytib o'tilgandi. Ya'ni tolalari bo'yicha 3ta guruhga bo'linadi. Bu yerda 3dan 1 qismida ko'ndalang targ'il muskul tolalarini uchratishimiz mumkin bo'lar ekan. Va tunika adventitia bo'yin va ko'krak qismini qoplaydi, tunika serosa esa qorin qismini intraperitoneal o'raydi. Demak, buni ham tunika serosa, ham tunika adventitia o'rar ekan. Qizil o'ngach axalaziyasi. Qo'shimcha ma'lumot sifatida aytib o'tamiz. Axalaziyada qizil o'ngach shaklini o'zgartiradi. Tarifi, ya'ni qizil o'ngach axalaziyasi bu nima? Medaga kirish, kardial qismining torayishi yoki siqilishi. Qizil o'ngachning asab mushak kasalligi bo'lib, bunda qizil o'ngachning peristaltikasining zaiflashishi va taomning yutilish davrida kardiya teshigining reflektor ochilmasligi natijasida ovqat moddalarining qizil o'ngachdan medaga o'tishib buzilishi kuzatilar ekan. Xo'p,
Demek ki sizler bilen hazır video sonunda yutuş akta haqidagi videonu ko'rib chiqamiz. Qo'shimcha ma'lumot sifatida qiziqarli ve foydali bo'ladi degan umiddaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizler bilen Buxoro Davlat Tibbiyot Instituti Mediators Team Talabalar İlmi Cemiyati a'zosi Barchinoy Obidova bo'ldi. Ajratgan vaqtingizga rozi bo'ling. Digestive tract. In a normal airway, without a tracheostomy tube, inhalation and exhalation occur through the mouth and nose. Airflow moving through the airway enables smell and taste, normal sensation, and of course, speech, by allowing the air to pass through the vocal folds. During a normal swallow, the larynx elevates and moves forward and acts as a mechanical lever. This action causes the epiglottis to flap over the trachea, protect the airway, and direct food or liquid into the esophagus. For a normal swallow, the vocal folds close and breathing temporarily stops. Positive pressure is generated below the vocal folds. Because the swallow is both mechanical and pressure-driven, food and liquid are propelled into the esophagus and at the same time kept out of the larynx and trachea for a safe and effective swallow.